Assalomu alaykum, hurmatli xonimlar va janoblar, aziz mehmonlar, marhamat qilib barcha aziz mehmonlarni tashqariga chiroyli surprizlarga taklif qilmoqchimiz. Norbuvi onajonimizni qolaversa, Egamberdi otajonimizni marhamat qilib tashqariga chiroyli surprizlarga barcha yaqinlar bilan birgalikda taklif qilamiz. Qani marhamat. Onajonimizni davramizga chaqiramiz. Dardlaringiz to'kib soching yayrasin dil, armonlarga to'lmasin hech ko'ngil. Omadimni hadya etdi qarang taqdir, yaxshi kunlar yaqin kelib qoldi ona. Ko'zlarimiz dardli yoshga to'lgan edi, dilda tashvish jonimizdan o'tgan edi. Yurak sho'rlik barchasiga ko'ngan edi, yaxshi kunlar yaqin kelib qoldi ona. Hammasi sizni borligingiz ona, hammasi sizni duoyingiz ona. Baxtimga omon bo'ling, xasta bo'lmang ona. Hammasi sizni borligingiz ona, hammasi sizni duoyingiz ona. Endi guldek kulib tursin yuzlaringiz. To'ylari jannat hoji onam, hoji dadam, meni hoji dadam. Kelayman hoji onam, nigohi nurli hoji dadam. To'ylari jannat hoji onam. Yuksaklarda mening boshim, siz borsizki oqmas yoshim. Qo'lingizga otib Yükseklarda benim başım, siz barsızki olmaz yaşım. Boyunuzda olur. Ben sizni hocam, hoca dadam, meni hoca dadam. Dilberga maymun hoja onam, nigohi nurli hoja dadam. To'ylari jannat hoja onam, hoja dadam, meni hoja dadam. Dilberga maymun hoja onam, nigohi nurli hoja dadam. To'ylari jannat hoja onam. Hoja dadam. Yo'ldoshlarni talabiy noma'lum. Boshimga balolar chirkanda, do'stlarim ustimdan cho'lganda, yuragim bariga cho'nganda, qadringni bildim onam. Oxirona yuragim ezildi, kimni kim ekani sezildi. Afsusni qilarman men endi, qadringni bildim onam. Boshimning hoji onam, o'zimning hoji onam. Jannatim omonatim, bo'ling siz rozi onam. Boshimning hoji onam, o'zimning hoji onam. Jannatim omonatim, bo'ling siz rozi onam. Boshimning hoji onam, o'zimning hoji onam.
asta bo'lmasin derdim xasta qo'limda gullar dasta ko'rgani kuldim onam orzular qildim asta bo'lmasin derdim xasta qo'limda gullar dasta ko'rgani kuldim onam oyingda jannat terlar qilmas hech minnat terlar boshingda davlat terlar duolar qilsang onam oyingda jannat terlar qilmas hech minnat terlar boshingda davlat terlar duolar qilsang onam boshimning toji onam o'zimning xoji onam jannatim omonatim qo'lingsiz rozi onam boshimning toji onam o'zimning xoji onam jannatim omonatim qo'lingsiz rozi onam Rahmat. Bir daqiqa aziz mehmonlar birga. Chiroy dilli sportlarimiz bor albatta. Farzandlar tomonidan yetkazamiz, so'ng yana tabriklarni davom ettiramiz albatta. Rahmat. Rahmat kattaga. Yana bir assalomu alaykum aziz mehmonlar, hurmatli xonimlar va janoblar, otajon assalomu alaykum. Onajon assalomu alaykum. Sizlarni tabriklar kelgan albatta bugungi xursandchilik kun bilan albatta bayram munosabati bilan. Mana shu yerda sizni farzandlaringiz birinchi yilda Zafar akamiz, Nural akamiz, Sherzod akam, Muhammad akamiz, uzoqda bo'lishlariga qaramasdan albatta Muhsin akamiz o'zligi, Oynisa opamiz, Gulbahor opamiz, qolaversa nabiralaringiz, kuyovlaringiz, kelinlaringiz, barchalik albatta sizlarni xursand qilish uchun harakat qilyapti. Biz akalarim bilan gaplashdik. Qanaqangi so'zlar yetkazib qo'yaman deganimda, bundan avval hali tabriklagan otamizni ham, onamizni ham yana tabriklamoqchimiz. Chunki onajonimni, otajonimni har bir kunlari, har bir mana shunday xursandchilik kunlari mana shunday bayramona o'tishini istaymiz. Chunki yoshligimizdan bizni har bir kunimizni xursandchilikka aylantirgan, biz uchun yashagan insonlarga boshimiz yerga tekkuncha ta'zim qilamiz. Juda qattiq yaxshi ko'ramiz. Bizni yaxshi ko'rishimizni yetkazib qo'ysangiz, borliklariga shukr qilamiz. Borligi biz uchun jannat, bizni jannatimiz, duogo'ylarimiz baxtimizga omon bo'lsin. Ilohim birgalikda otajonim, onajonim qo'sha qarasing ilohim. Dunyo turgancha tursin otajonim, onajonim. Sog' bo'lsalar bo'ldi. Dunyodagi jamiki qanaqangi xursand qilishni ilojisi bo'lsa, qo'limizdan kelguncha barchasini otamizga, onamizga albatta qilishlikka va'da beramiz. Hali niyat qilganmiz. Bundan ham zo'rlari, bundan ham yaxshilar hali oldinda deya albatta va'da berishyapti ilohim. Niyatlariga yetsin. Mana shunday yaxshi kunlarga Alloh yetkazsa aytganingizdek albatta. Sog' bo'ling, salomat bo'ling albatta. Qolaversa, uzoqda akamiz, Muhsin akamiz bilan gaplashganimizda yaqinlarimga rahmat aytmoqchiman albatta. Meni aka-ukalarim, meni jigarlarimga katta rahmat aytmoqchiman. Sog' bo'lishsin. Meni yo'qligimni bildirmasdan, meni otamni, onamni e'zozlab xizmatlarini qilayotganligi uchun rahmat aytmoqchiman. Ota-onamdan uzr so'rayman mana shunday xursandchilik kunda yonida bo'lmaganligim uchun albatta. Lekin hali kelgusi bayramlarni birgalikda nishonlaymiz. Bundan ham chiroyli bayramlarni, tantanalarni birgalikda jam bo'lib nishonlaymiz deya va'da beryapti ilohim, niyatlariga yetsin. Meni sog'inchli salomlarimni yetkazib qo'ysangiz, dadajonimni, ayajonimni juda ham sog'inganimni yetkazib qo'ysangiz. Sog'inganman albatta. Sog' bo'lsin baxtimga, omon bo'lsin. Deya albatta bir she'r o'qib berishni iltimos qilgan bu barcha farzandlaringiz. Qolaversa uzoqda akamizni nomidan o'qib bermoqchiman bu she'rni. Avval ham o'qib berganman, yana o'sha she'rni o'qib berishingizni iltimos qilgan albatta qabul qilasiz. Voy, Muhsin akam nomidan siz uchun. Goho yoshlik qilib qalbingiz sildim. Kechiring mendayin farzandingizni, olis yurtlarda men qadringiz bildim onajon. Sog'indim sizni. Xayolimdan ketmas har bir so'zingiz,
tushimda ko'raman nurli yuzingiz. Bolam, qayda bo'lsang omon bo'l deysiz onajonim. Otajonim, sog'indim sizni. Omadim, baxtimni so'rab Xudodan bilaman qo'lingiz tushmas duodan. Qanday qarzim uzaysiz mehribonlarimdan, jannat makonlarimdan otajonim, onajonim. Boringizga ming shukronlar. Sog'indim sizni deya albatta mana shu she'r akamiz nomidan sizlar uchun chiroyli qarsanglaringiz bo'lsin. Onajon, bugungi bayramlar xursandchilik kunlar muborak bo'lsin albatta. Tabriklaymiz seni Nurvoray. Mana shunday bayramlarda bardavom bo'lishlik har doim tilakdosh bo'lganmiz. Oldin ham niyat qilganga Alloh yetkazdi mana shunday kunlarga. Allohga shukr qilamiz albatta. Qolaversa, sizning qizlaringiz bor mana shu yerda. Ayajonimizga rahmat aytamiz. Juda ham yaxshi ko'ramiz. Bizni mana shunday baxtli hayotda yashab yurishimizni sababchilari otajonim, onajonim. Sog' bo'lsin, bizga bergan barcha tarbiya uchun, yaxshiliklar uchun, mehr uchun barchasi uchun rahmat aytamiz. Deya albatta sizga o'z rahmatlaringizni aytibdi. Bir she'r o'qib bermoqchiman mana shu yerda barcha akalarimizni, farzandlaringiz nomidan siz uchun albatta. Otajonimizni, onajonimizni borligiga shukr qilamiz. Borligi bizni baxtimiz, bizni davlatimiz, bizni jannatimiz deya albatta sizlar uchun mana shu she'r. O'z sirdingiz birovlardan kam qilmassan, bolam deya ko'zimizni nam qilmassan. Yashadingiz bizlarni debdan bilmassan, ota-onam boringizga shukronalar. Xonadonim fayzi bo'lar savlatimsiz, dunyolardan topib olgan davlatimsiz. Farishtamsiz, yagonamsiz, jannatimsiz. Ota-onam boringizga shukronalar. Alloh jonim omon etar siz bo'lsangiz. Tashvishlarim uzoq ketar siz bo'lsangiz. Biz farzandlaringizni, nabiralaringizni boshimiz ko'klarga yetar siz bo'lsangiz. Otajonim, onajonim boringizga ming shukronalar deyapti mana shu sizlar uchun. Chiroyli qarsaklar bo'lsin farzandlar uchun. Marhamat qilib chiroyli taronalar bilan birgalikda mana shunday chiroyli guldastalarni topshirib qolamiz albatta. Farzandlarni taklif qilamiz. Onajonimizni yuzlaridan o'pib, bag'ringizga bosib tabriklab qo'yasiz albatta. Bugungi bayramlar muborak bo'lsin barchangizga. Qani marhamat. Onajonlarimizni umrlaringiz bo'lsin. Onam kasal ko'zlarimning nurisiz, siz qalbimning to'risiz. Olam aro mehrda onalar mashhurisiz. Siz bor hayot boshqacha, bunday yashash boshqacha. Siz duolar qilsangiz omad kular boshqacha. Onam kasalman demang, onam kasalman demang, hali yomonman demang, ado bo'laman. Mehrlarga boy ona, men uchun bu dunyoda sizda kasi yo'q ona. Onam kasalman demang, bolam kasalman demang, hali yomonman demang, ado bo'laman. Jonu jahonim mening, gulday xonim mening, so'rab boryapman demang, omon bo'laman. Rahmat. Chiroyli qarsaklaringiz bo'lsin albatta. Onajon, farzandlarni vaqtiga, nabiralarni vaqtiga doimo sog' va salomat bo'ling. Hech qachon kasal bo'lmagan albatta. Farzandlarni rohatini ko'rib berishlik nasib etsin otajonim bilan birgalikda albatta. Yana bir tabriklaymiz. Mana shu yerda siz nabiralaringiz bor albatta. Neginaxonni, Osiyoxonni taklif qilmoqchimiz. Qani mana shu yerda bo'lsa keling davramizga taklif qilmoqchimiz. Qani Neginaxon, qani Osiyoxon, marhamat. Albatta nabiralar uchun chiroyli sovg'alar bor akamiz tomonidan albatta. Marhamat qilib chiroyli sovg'alarni olib kelasiz albatta. Azizlar qarsaklar bilan topshiramiz. Qani marhamat birgalikda. Sizlar uchun albatta. Hey.
dadajonlari, onajonlari tomonidan albatta mana shunday chiroyli sovg'alar albatta farzandlar uchun. Yana chiroyli qarsaklar bo'lsin azizlar. Rahmat kattaga. Kattaga rahmatlarni aytamiz. Qolaversa, onajon bugungi bayram munosabati bilan albatta siz uchun chiroyli shirinliklar olib kelingan. Bayramona tortlarni marhamat qilib, azizlar birgalikda topshiramiz. Qani marhamat olib kelishlaringiz mumkin albatta. Otajonimiz, onajonimiz yoshlikni istagan holda mana shunday shirinliklarni taqdim qilamiz albatta. Qani marhamat olib keling. Onamdan üstün emas sevganlar. Marhamat. Qarsak chalib turamiz, marhamat. Ko'cha ko'yda do'stlar bilan yurardim. Kim yaxshi-yu yomonligin bilar edim. Onajonim telefon qilsa jahl qilib, o'zim aytib qilaman deb qo'yar edim. Onajonim telefon qilsa jahl qilib, o'zim aytib qilaman deb qo'yar edim. Onamdan ustun emas sevganlarim, kerak emas obro' topib yurganlarim. Arzimaydi sochlarining tolasiga, kecha kunduz qo'l ishlashib yurganlarim. Onamdan ustun emas sevganlarim, kerak emas obro' topib yurganlarim. Arzimaydi sochlarining tolasiga, kecha kunduz yetaklashib yurganlarim. Kimler kelib, kimler ketar koshonimga, dardlar qo'shib ketar mening dardxonimga. Hech kim meni sindirolmas yurak yutib, sizdek ona bitgan mening peshonimga. Kerak emas ertaklarning malikasi, faqat onam bu yuragimning egasi. Davlatim yo'q ketar hamma tanishlarim, onamdayin bo'lolmaydi hech birisi. Cho'ntaklaring quruq bo'lsa ketardi hamma, onamdayin bo'lolmaydi hech birisi. Onamdan ustun emas sevganlarim, kerak emas obro' topib yurganlarim. Arzimaydi sochlaring. Eng yaqin insonlarim, mana bugun endi kampirimni tug'ilgan kuni. Xudo bergan umrni ko'rsin, bolalariga bosh bo'lsin. Nimaiki orzu-havaslari bo'lsa, shularga bosh bo'lib ikkalamiz birgalikda mana shu amalga oshiraylik. O'g'illarimga ham rahmat, qaynlarimga ham rahmat, qaynsingillarga ham, opalarimga ham, kelinlarimga ham, bari qora ko'z hammasiga rahmat. Sizlarga ham asobiy rahmat. Mana shunday bizlarni nima qilib kelib turibsizlar. Kattadan katta rahmat. Bizlarga o'xshab mana shu katta hojilarga borib niyatlarni amalga oshirib, nimaiki orzu-havaslar bo'lsa hammasi amalga oshirib, to'ylar qilib, kelinlar tushiribizlar. Hammamiz shu yosh kunlarimizda ishtirok etdik. Dunyomiz tinch bo'lsin. Sog'lik tinchlik bo'lsin. Yo'ldoshga ham mana shu bizlarni shutib ko'klarga ko'tarib yurgani uchun yo'ldoshga ham katta rahmat. Bolalariga bosh bo'lsin. Mana shu yerga kelib to'ylar qilsin. Xudo xolasa mana qizlari, bolalari bari boyaga yetyapti. Shular ham bizlarga o'xshab yursin. To'ylar qilib, hajlarga borib, yel taniydigan insonlar bo'lib yursin. Ishqib, hamisha sog'lik, tinchlik, xotirjamlik bo'lsin. Dunyomiz tinch bo'lsin, prezidentimiz ham omon bo'lsin. Shunday kunlar yaratib qo'ydi hammamizga mana. Mustaqillikdan keyin qarang qancha narsa o'zgarib ketdi. Bizlar esir odammiz endi, ochig'i. Qarang hozir hamma yer ochiq. Nima qilaman desa qo'l yetyapti. Faqat ishlash kerak, mehnat qilish kerak. Salomat bo'l, rahmat. Siz bo'lganingiz uchun mayli. Qarsaklar, rahmat degan. Iloh aytganlaringiz kelsin otajon.
har kimga ham nasib etsin mana shunday hoji ota, hojona bo'lishlik albatta. Yana bir tabriklaymiz. Farzandlarni, nabiralarning rohatini ko'rishdan charchamang hech qachon. Mana shunday xursandchilik kunlarda har doim o'ynab kulib yurishlik sizlarga nasib etsin. Ana endi navbat onajon sizga bermoqchiman albatta. Farzandlaringizni chiroyli duo qilib berasiz albatta. Mana shunda qolaversa, yaqinlaringiz tashrif buyurgan, marhamat. Assalomu alaykum qarindoshlar. Men hurmatlab kelgan hammaga rahmat. Og'ay qarindoshlarimga, jigarlarimga, qo'ni-qo'shnilarim qilib rahmat. Hammalariga sog' salomat bo'linglar. Elimiz, yurtimiz tinch bo'lsin. Umra ziyoratlar hammamiz birga borishni nasib qilsin. Allohimga ham rahmat, hammasiga mingdan ming rahmat. Safarda yurgan bolamga ham rahmat. Alloh o'zi asrasin, yigitlar qo'llasin. Shu bag'rimizga esonaman nima deyotgan bo'lsa niyatlarga erishib kelsin. Hammalaringizga rahmat. Shu yaxshi kunlarda birga yurishlik nasib qilsin. Sizlarga ham rahmat. Ko'p yashangizlar. Rahmat beraylik. Avvalo onajon sizga rahmat aytamiz. Mana shunday farzandlarni mehr-quvvatli qilib voyaga yetkazgansiz. Albatta, mana shunday chiroyli, xursandchilik kunlarni zamirida sizni bergan mehringiz, tarbiyangiz yotibdi albatta. Bardavom bo'lishini tilakdoshimiz. Rahmat onajonimizga qarsaklaringiz bo'lsin. Katta rahmat. Ana endi marhamat qilib onajon bugun bayram albatta. Bayramga o'xshasin mana shu yerda chiroyli taronalar raqsga tushib berasiz. Barcha yaqinlar raqsga taklif qilamiz. Mana. Is